Assalomu alaykum. Mezbonlardan boshlasak, Paxtakor Quvatov darvozada, Sayfiyev va Alijonov qanotlarda, Azmiddinov Sten Vorden markaziy himoyachilar, Hamrobekov, Sobirxo'jayev yarim himoyada, Hamdamov, Xolmatov qanotlarda, hujum ortada Xoldorxonov, Banoshak markaziy hujumda harakat qiladi. OKMK Komilov va Ahmadaliyev qanot futbolchilari Paxtakorni mag'lubiyatga uchrata olmayotgan ekan. Paxtakor uchun qulay raqib bo'lib qolyapti OKMK. Bugun ham shunday bo'ladimi yoki yangi sahifa bilan Olmaliq klubi ortga qaytadimi? Yaqin 90 daqiqa davomida mazkur Maksim Shatskix, Sardor Farrux Sayfiyev. E'tibor qaratdingiz, Dragon Cheran yo'q va hozir mezbonlar raqib darvozasiga to'p kiritish uchun yaxshi imkoniyatga ega bo'lishdi. Pshimislav Banashak e'tiborimiz markazida edi biroz oldin. Bizga Paxtakor jamoasi zaxira o'rindig'i ham bir namoyish etib o'tildi. Vaziyatni takroran ko'ramiz. Banashak to'pga yetib bordi, keyin markazga pas berayapti. Chap qanotga to'pni o'tkazib bermoqda Farrux Sayfiyev. Sayfiyev qarada to'pni ko'taradimi? Pas bermoqda. Jamoa sardori bosh bilan zarba va hisob ochilayapti. Yoki hozir e'tibor qaratamiz. Yoki hakam inobatga olmadimi? Biroz tushunarsiz holat. To'p darvozaga kirgandek edi. Foul bo'ldimi yoki? Turtib yuborgan ekan. Shu sabab gol inobatga olinmadi, lekin ko'rib chiqilyapti VAR orqali. Akobir Xo'ja Shukrullayev bosh hakam, yordamchi hakamlar Sanjar Shoyusupov va Alisher Usmonov, zaxira hakami Ma'murjon Ilhomov, VAR Abdurashid Xudoyberganov, Shavkatov nazoratchi, Baxtiyor Namozov komissar, Vladimir Nazarov. Ko'rib chiqilmoqda. Nima uchundir to'p kiritgandan keyin Paxtakor futbolchilari ham nishonlamadi. Darvozabon Valijon Rahimov chiqib keldi va to'pni uzoqlashtirmoqda. Yana bir hujum, yana bir zarba. Bu safar ham bor. Gadoyev hozir katta tezlikda oldinga o'tmoqda. Gadoyev jamoadoshiga to'pni qoldirdi. Zarba va gol! Mirjahon Mirrahmatov o'z imkoniyatidan foydalanib to'pni darvozaga joylab qo'ymoqda. Oldinga o'tdi va raqibni jazoladi. 0-1. Olmaliq klubi hisobni ochayapti va jadvalda chempionlik uchun kurashda intrigani oshirib bermoqda. Qosimov vaziyat bo'yicha shogirdlariga ko'rsatma bermoqda. Mirjahon Mirrahmatovni asosiy tarkibga tushirgan, hujum markazida rotatsiyani amalga oshirgan aynan Qosimov bo'ladi. Gadoyev yaxshi o'ynadi. Gadoyev to'pni yetkazyapti va Mirjahondan ideal harakat. To'pni to'xtatdi va darhol zarba berdi. Himoyachilarga ham tegibdi. Azmiddinovga tegdi menimcha. Rekashet orqali to'p darvozaga borib tushdi. Quvatovni juda ayblamagan bo'lardik. Golda yana mezbonlar to'pni nazorat qilishmoqda. Hoji Akbar Alijonovdan ajoyib harakat va pas. Zarba 1-1. Hoji Akbar Alijonov zo'r o'ynab berdi, bu yog'ini Banashak yakunlayapti. Tezda javob qaytaryapti Paxtakor. Cheran yo'q bo'lsa ham gol uramiz deyapti sherlar. Banashak bosh bilan takroran tomosha qilamiz. Hoji Akbar Alijonovning harakatini boshroqdan ko'raylik, imkon bo'lsa. Bu yakuniy pas. Zo'r pas, zo'r yakun. Birozdan keyin takroran ko'rar ekanmiz, imkon bo'lsa, pauza yuzaga kelsa. Brobekov tezda boshlab yuboryapti. Mehmonlar Tursunov,
Hak nazari tepadı mı? Yok. Koldura yaptı. Oybek Rustamov'tan zarba. Noanak. Topni ortga qoldirdi. Chiroyli kombinatsiya o'ynalyapti. Zarba yo'llandi. Yaqin burchakka top ketayotgandi. Hakamga bosim. Burchak topi deb ko'rsatmoqda. Akobir Xo'ja Shukrullayev penalti so'rayapti adashmasam paxtakorchilar. Biz esa takroran ko'ramiz. Sardor Rahmonovning qo'liga top tekkan bo'lishi mumkin. O kadar anık korunmadı. Rahmonov'un kolu tabi turgandı. Maksim Shatskix kulüp koymakta. Barçası ya kulüp koydum dedi. Maksim Shatskix. Komilov yaxşı pas. Haq nazari topnu kaldıra yaptı. Tursunov. Zarba yo'llanish mumkin. Zarba 2-1. Bu safar Dilshod Begahmadaliyev nuqtani qo'ymoqda. Chiroyli kombinatsiya qildi va Ahmadaliyevdan zo'r yakun. Hozirgi hujumda Olmaloq klubining deyarli barcha futbolchisi ishtirok etdi. Uzoq davom etgan hujum Ahmadaliyevni qanotda bo'sh qoldirishayapti, hech kim qo'riqlamadi. Qani Farrux Sayfiyev buni ham ko'rib olamiz, mana qarang. Haq nazari. Keyin qanotga to'p o'tayapti. Yaqin burchakka. Quvvatni dog'da qoldirib Dilshodbek Ahmadaliyev to'pni joylamoqda. Sayfiyev umuman markazda qolib ketgan. O'yinchisini yo'qotib qo'ygan Farrux Sayfiyev. Ahmadaliyevdan xavf kutmadimi? Ahmadaliyevni Osiyo Chempionlar Ligasidagi o'yini bilan baholadimi paxtakor? O'sha xatolari bilan. U mana bunday gollarni ham urib beradi. Sardor Soburxo'jayev, Bulat Xo'ja, masofa bor, raqibni aldadi, tepdi. Yana bir imkoniyat bormi? Himoyachi topni maydon tashqarisiga chiqarib yubormoqda. Hozir zarba yo'llagan Polat Xo'jamidi yoki takroran uzoq planda aniq ko'rinmadi. Transfer qilindi. Diyor Xolmatov mana endi porlayapti. Polat Xo'ja Xoldorxonovni sekinasta tarkibga qo'shayapti. Maksim Shatskix. Hali yana yoshlar yetishib kelmoqda va hozir xavfli vaziyat. Yana Mirjaxon. Mirahmada Akromjon Komilov. Gadoyev Haq nazari. Noaniq tepdi. 45-chi daqiqa. Hakam ko'p qo'shmasa kerak. To'xtalishlar kam bo'ldi. So'nggi holatni takroran ko'ramiz. Undan oldingisini ham bir ko'rganimiz ma'qul menimcha o'sha Gadoyev bilan bo'ldi-yu. Oburxo'ja Shukrullayev shu nuqtada uchrashuvning birinchi bo'limini yakunlab berayapti. Va oradan mana 5 yil o'tyaptimi? Hozir g'alabaga yaqin kelyapti. Ikkinchi bo'lim uchun jamoalar chiqib kelishdi. E'tibor qaratyapman. Hozircha adashmasam tarkibda o'zgarishlar yo'q. Jamoalar o'sha boshlang'ich tarkib bilan qaytishmoqda. Ikkinchi bo'limda Paxtakorga qiyin bo'ladi. Sababi Paxtakorda yo'qotishlar ko'proq. Eng katta yo'qotish bu Dragon Chirin. Jizzaxda jarohat olgan edi, almashtirilgandi. Uning maydonda yo'qligi baribir seziladi hujumlarni yakunlashda. HKMK jamoasi esa zaxirada Xurshid G'iyosov bor. Martin Buake yanada hujumni kuchaytirib beradiganlar. Fol bilan boshlayapti HKMK. Kiritishdi Mirjaxon Mirahmadovdan zarba, keyin tezda javob qaytarishdi Paxtakor. Banashak tenglashtirdi va hozir xavfli zarbani ko'ryapmiz.
biroz noaniq ketdi. Gadoyev ijrosidagi zarba. Qanotga Haq Nazariy qabul qildi. Ko'tarmoqda yuqoridan ikkinchi qavatda zarba bo'ladimi? Ha, zo'r harakat. Rubin Sanchez va Quvvatov qutqardi hozir. Keyin himoyachi uzoqlashtirmoqda. Rubin Sanchez qiyin vaziyatdan zarba yo'llayapti. Takroran ko'ramiz, mana qarang. Topni tushurmasdan tepdi. Sef bu. A'lo darajadagi harakat. Hujumchidan ham. Paxtakor hujumga o'tmoqda. Jarima maydoniga pas, chiroyli harakatlar. Zarba! Darvozabon yana bir urinish. Noaniq urinish. Valijon Rahimov hozir OKMKni muqarrar goldan qutqarib qoldi. Polat Xo'janing zarbasiga esa aniqlik yetishmayapti. Takroran tomosha qilamiz. Zo'r hujum. Qarang, aniq zarba edi. Polat Xo'ja ham aniq tepganida bo'ldi edi. Darvoza bo'sh qolgandi. Xoldorxonov xatoga yo'l qo'ydi. Himoyachilar ham yo'lni to'sgan ekan. Mehmonlar hujumga o'tishmoqda. Gadoyev yaxshi pas, Sanchez zarba va Quvvatovning daqiqalari. Quvvatovdan hozir Valijon Rahimovga salom. Darvoqi burchak topi, yuqoridan top yetkazildi. Zarba va hisob tenglashmoqda. Aziz Turg'unboyev, menga darhol Maksim Shaskinni ko'rsating. Aynan uning top qildigi hozir hisobni tenglashishga sabab bo'lyapti. Zaxiradan tushgan Turg'unboyev bosh bilan gol urib ketmoqda. Mana Paxtakorning muxlislari. Shatski qani, mana Shatski topqir. Salom deb qo'ymoqda. O'zgarishlar borasida takroran ko'ramiz. Zo'r sakradi Turg'unboyev, pas ham yaxshi keldi. Ajoyib urinish. Valijon Rahimov topni qayt. Bu markaziy hujumchi o'rniga markaziy hujumchi Paxtakorda oldinga o'tgan edi. Banashak yapti. Paralel o'yinda Navbahor Turon yutayotgandi. Bu biroz oldin OKMK jarima maydoni ichida yuzaga kelgan vaziyat. Sardor Rahmonov Shmislav Banashakka erkin harakat qilishga imkoniyat. Gadoyevga nisbatan sal keskinroq o'yin bo'ldi. Hakam ruxsat bermoqda. Paxtakor esa hujumda. Ali Jonov, Hojak bar, aylanib oldi. Zarba 3-2. Diyor Xolmadov Paxtakorni oldinga olib chiqayapti. Mana bu comeback, mana bu o'yinga qaytish. Mana bu Xolmatovdan chiroyli nuqta. 82 daqiqada Paxtakor hisobda oldinga chiqib olmoqda. O'yin ssenariysi qaysidir ma'noda takrorlanyapti. O'shanda ham OKMK hisobni ochgan, keyin esa Paxtakor ikkita gol urib g'alabani ilib ketgandi. Bu gal OKMK ikkita gol urdi. Paxtakor 3 gol bilan javob qaytarmoqda. Nahotki OKMK Paxtakordan ochko tortib olishni yoki mag'lubiyatga uchratish yo'lini topa olmayotgan bo'lsa. Hali qadrli do'stlar, mana bu jarayon ko'rib chiqiladi. Balkim VAR ishga tushar, chunki Hamrobekovning qo'l harakati qanday bo'ldi? Lekin zarba zo'r bo'ldi, hujum zo'r bo'ldi. Buni tan olaylik, buni e'tirof etaylik. Diyor Xolmatov. Yana Hojiakbar Alijonov, ha? Hojiakbar Alijonov bugun eng yaxshi bo'lishga asosiy da'vogar. Turib chiqyapti. Hakamni o'zi ko'rmoqchi. Hali keling, emotsiyani bermay turaylik. Akobir Xo'ja Shukrullayev vaziyatni ko'radi. Raqibning yuziga qo'l tegdimi? Qo'pollikmi? Ishora qanday bo'ladi? Jarima zarbasi, gol bekor qilinayapti.
Bo'ldi qadrli do'stlar, nihoyat tugadi. Uh, qanday o'yin, zo'r bahs. Akobir Xo'ja Shukrullayev final uchtagini chaldi. 2-2. Davom eting. Hozircha xayr, sog', salomat bo'ling.